Qani chiroylilar, kimni kasakchasi bor, kimni netto ishlari bor. Olaman u ketaman. Nima qila? Sakkizta o'ynashim bor. Bitta qo'yga ham indamay anaqa yuribdi gaplashib. Sizga yolg'on mangachin bitta netto ishga dollar pochel. Kim u? Nima sotib olaman dedi? Kelinglar haloyiq, haloyiq kelinglar qani. Sen pochinchani boshladik, kep qolinglar, olamani ketaman. Nima deyapsan, lo'li bashar, a? Bitta neto ishingizga bitta dollar beraman deyapman, apacha. Meni neto ishim umuman yo'q. Hech kim aybini qilganini hech kimga aytmaydi-ku. Masalan, men narigi mahalladagi Turdimurat bilan yurganimni aytdimmi sizga? Sizga aytdimmi? Unaqa bo'lsa birinchi bo'lib man chiqarkanman deb buni eri bilan yurganman. Man buni o'g'li bilan yurganman. Man bu to'nkani eri bilan yurganman. 80 kilo chiqdi. Ha, aytdim-ki men sen lo'qqa sakkiztasi bilan juratdi. Okey, 7, 8 ta dollarcha. Mana ko'rdinglarmi, hayotda ochiq bo'lishinglar shunaqa pullar kelaveradi. To'xtanglar, men chiqaman. Hayajonlanmang, hammaga yetadi pul. 40 kilo bosibsan bacham. Nima qiluvding, to'g'risini ayt. Bitta o'ptirganimda, hech nima qilganim yo'q, endi biron nima qilishim kerak edi. Dori sotganlar ham bo'ladimi, opa? Protsentga pul berganlar-chi, suxurlar. Tarozidan urganlar ham bo'ladimi, o'rgili? E menga qarang, bog'chada bolalarni rosa uramanda, keyin bolalarni haqqini uyga olib ketaman. U ham uradimi? Hammasi bo'ladi ergilaylar, ana shuncha dollarlar kutibdi sizlarni. Sizlar deyishi. 70 kilo. Man fake akkaunt ochib hamma mashhurlarga yozib o'tiraman. G'iybat qilib. Menga qarang, Lo'lobcha, men folbinmi folbin yuramanda, u ham bo'ladimi? Конечно bo'ladi. Ana shundaylar kerakda. Kelinimni uyini buz yubordim, 3 ta bolasi bilan ko'chama-ko'cha xor bo'lib yuribdi. Endi ukam onasi o'pmaganiga uylantiradi. Chiqqani bacham, sen yomon og'ir bosasan lekin. 100 kilo. Endi akam oilasini o'qitaman, ketdim. Endi apachon siz chiqing. Siz o'chirit sizga keldi. Yo, men chiqmayman, men bularga o'xshagan iflos emasman. Yoshligingizda bir xatpat yozgan joylaringiz yo'qmi? Bo'lgan. Ana shunga 100 dollar beraman, kommunalka chayingizni yopasiz, chiqing. 10 kilo. 10 kilo. 200. Yolg'onchi bu, kazyol bu. Lo'liga ishonmalar. Apajon, bu 200 ni faqatgina g'iybat qilganlar uradi-da. Siz g'iybatchani yomon bosasiz-da, terisini ayting. Bir hammada bo'ladi-da endi. 2000 dollar apajon. Shuncha pul endi bular endi mossam ekan. E qani ana lo'la? Ha? Shuncha bergan dollarlari tuproqqa aylanib qoldi. Ha, yo'q. Sharmanda bo'ldim. Ebeyin, men hech kim olmayapti, Tursundan boshqa. E, Tursun chaqiringlar-da menga.